Shular Qirg'izobodda yengillikdan chiqarishda davom etamiz, obunachilar. 10 Qirg'izobodda 30 dona подарки ro'za oyida. Ro'za oyida. 30 dona. Yudirishdan ham ishlaymiz, bilasiz. Ava. Yudirishdan uchun 30 dona подарки, Bo'ston uchun 50 dona подарки. 1000 Ya'ni so'mdan. har chaqiruv 1000 so'm bonus bor. Har chaqirganda 1000 so'm bonus yozib boraman. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, obunachilar, Qirg'izoboddagi yengillikdan chiqarishda davom etamiz, obunachilar. 14-21 misini bilasizlar, avval ham chiqarib edik. Bugun ro'za Ramazon oyi boshlanishi munosabati bilan yangiliklarni zo'r deydi hozir. To'liq ma'lumotlarni o'zlaridan olamiz. Assalomu alaykum, rahmat. Yaxshimisiz? Rahmat, xonim. Assalomu alaykum, Qirg'izobod ahli. Lyuksgo taksi 14-21 yana Qirg'izobodda boshqacha yangiliklar bilan ish faoliyatini yuritib turibdi. Boshqacha yangiliklar bilan ku, ro'za Ramazon oyi bilan. Ro'za Ramazon oyi bilan, xudo xolasa. Так, ro'za oyida avval bizada chaqirish 3000 so'm, 500 so'm bonus edi. Hozirda bonuslarimiz 1000 so'mdan bo'ldi. 1000 Ya'ni so'mdanmi? har chaqiruv 1000 so'm bonus bor. Har chaqirganda 1000 so'm bonus yozib boraman. Ava, har chaqirganda 1000 so'm bonus yoziladi. Bonusdan necha foydalana olamiz? Chaqiruv tekin birinchi o'rinda, ikkinchi o'rinda chaqiruv tekin bo'lganda 14-21 telefon ursa, telefonda абонентский puli bo'lmasa ham uraveradi-da, misol uchun. He, tekin. Shu yerlari bor. Undan tashqari har chaqirgan 1000 so'm bonusdan inglansa, misol 10 marta klient minadan bo'lsa, 10 000 so'm kerak бесплатный tushib qoladi. Ha, Misol 10 000 uchun, so'm bonus inglanib boradi 10 marta. bonus har Foydalansa. safar chaqirganda inglanadi, foydalansa, chaqiruvda misol foydalansa bo'ladi. Taksiga mingan vaqtida. Ha, taksiga minganda agar Ha. 10 000 so'mlik boradi, 10 000 so'm bilan Бесплатный tushib Бесплатный qoladi. tushib qoladi. Bir martalik misol бесплатный tushib qoladi. Obunachilar, Qirg'izobodda yangiliklar uchun laykni bosib, videoni tarqatib qo'yamiz mana. Endi buni ustidagi sovg'alarni sovg'a. Bu sovg'alarimiz xudo xolasa Qirg'izobod ahli uchun Lyuksgo taksi 14-21 dan foydalangan har bir mijozimiz xudo xolasa sovg'ali bo'ladi. Yana gap sifati bilan egasini kutib turibdi. Egasini kutib turibdi bu. Bu ana Qirg'izoboddan bu sovg'a nechik? Bu sovg'alarimiz Qirg'izobodda 30 dona подарки ro'za oyida. Ro'za oyida. 30 dona. Yudirishdan ham ishlaymiz, bilasiz. Ava. Yudirishdan uchun 30 dona подарки, Bo'ston uchun 50 dona подарки. Talab bo'lsa 100 beraveramiz uni. Endi obunachilar, ro'za Xudo Ramazon xohlasa. oyida уже 14 21 Lyuksgo taksimiz tayinlab sovg'alarni yuritib, bularni nechada boramiz endi? Bularni shu 14-21 xohlasangiz o'zingiz ham yer bera borajak bo'lsangiz chaqirasiz. Omadli mijoz bo'lsangiz bizga kelib berib ketamiz. Ha, omadli mijozlar beramiz. Ava, bizga kelib yurib aylanib подарки berib beramizda. Oyna obunachilar, yangiliklarni ko'rib tursalar, 14 21 qisqa raqam ekranda nomerlar turadi, bemalol telefonni urasizlar. Shu mashinalarimiz ko'p-ku. Ko'p mashinalarni ko'rishlaringiz mumkin. Bizada eski mashinalar yo'q, hammasi komfort. O'zi nomi bilan Lyuksgo taksi o'zini lyuks mashinalar inglagan. Ko'rishlaringiz mumkin 24-25 yil Cobaltlar kerakli mashinalar uchun, misol bagajli qishloq sharoitida misol qanday yuki bo'lsa bagajli mashinalarimiz bor. Ko'pchilik bo'lib chaqiradigan bo'lsa Damas mashinalarimiz ham mavjud. Xullasi mashina ehtiyoji bor odam bo'lsa, любой mashina topib beramiz. Любой mashina topib beramiz-ku. Oh, xudo xolasa. Obunachilar, yana 14 21 Qirg'izobodda yangiliklar bo'ladi. Like bosib, videoni obunachilar kimga tarqatib qo'yishni o'zing bilasizlar. Shunda bu sovg'alarni omadli mijozlarimizga beramiz-ku. Ava, misol uchun, yani ko'rishingiz mumkin. Oddiy подарки lar emas, ochib bemalol misol YouTube'dagi obunachilar uchun ko'rsatsangiz ham bo'ladi. Ochib Qara, nima ko'rsangiz shuni. Nima bu bunda? Так. Bu sovg'amiz, mana misol uchun oddiy emas. Stakan o'zi qizadi. Misol uchun любой idorada ishlaydigan odamlar bo'lsa ham shu stakan bera qo'ysa, to'qadiksa qizib turaveradi kofe damlaganda. Aynan obunachilar. Oddiy sovg'alar emas. Oddiy sovg'a emas, aynan shuni egasi siz bo'lishingiz mumkin. 14 21 dan foydalansangiz. Bundan ko'kmona qozonmi, topammi, o'g'larimiz ham qo'yibdi. Ava, hamma narsa bor. Xo'jaligimiz ro'zg'or uchun kerakli подарки larni oldikda. Oddiy наушник, yani простой narsalar emas. Eng pasti 50 ming so'mlik sovg'a beradi turgan. Qozonlarimiz ham bilasiz baholarni. Obunachilar, aynan 14 21 dan foydalansanglar, omadlaringiz, omadli mijoz bo'lsanglar, shu sovg'alarni aynan birsi siz bo'lishingiz mumkin. Shunda bular vaqtida keladi-ku. Xudo xolasa, yana 10 mashinamiz bor, yetmasa yana qo'shamiz talab istaklarga binoan. 10 mashin bor hozir. Yetmasa yana qo'shamiz. Yana qo'shamiz, ava. Obunachilar, aynan mashinalarni ham ko'rib tursalar. Nima deydi bular aynan? Shunda Gudirsindan sovg'alarimiz bor, Bo'stondan. Bo'ston, Gudirsin, Qirg'izobod hozircha shu 3 yerda ish faoliyatimizni yuritib turibmiz. Shu yerlarda sovg'alarimiz bor. Obunachilar, aynan Gudirsindan men desanglar Gudirsindan bor, Bo'stonni o'zidan bor, Qirg'izoboddan mana ko'rib tursalar 30 dona sovg'asi bilan 10 dona mashinamiz yana sizlarni kutib turibdi.